Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy Universitetiga Germaniyaning Gannover Universitetidan bir guruh olimlar va talabalar kelishdi. Ular bir hafta davomida ekologiya sohasida O'rta Osiyodagi global muammolar bo'yicha tadqiqot ishlarini olib borishadi. İki ay avval O'zbekiston Milliy Universiteti va Leibniz nomidagi Gannover Universiteti o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolangan edi va bu o'zbek va nemis yoshlarining ilmiy tadqiqotlar sohasida amalga oshiriladigan loyihalar uchun katta imkoniyatlar eshigini ochdi. Mana shu hamkorlik doirasida bugun universitetga 19 nafar germaniyalik talabalar va 2 nafar professor o'qituvchilar tashrif buyurishdi. Leibniz nomidagi Gannover Universiteti Germaniyaning yetakchi oliygohlaridan biri bo'lib, Times Higher Education xalqaro reytingida top 500 toli ta'lim muassasalari qatorida turadi. Universitetda muhandislik, tabiiy, gumanitar va ijtimoiy fanlar, shuningdek, huquq va iqtisod yo'nalishlarida 20 mingdan ziyod talaba tahsil oladi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Milliy Universiteti ham matematika fani bo'yicha dunyoning top 500 universiteti ro'yxatiga kiritilgan va Markaziy Osiyodagi yetakchi ta'lim muassasasi hisoblanadi. Talabalarimiz birgalikda respublikamizda mavjud ayniqsa hozirgi paytda mana bu issiqlik, iqlimda bo'ladigan juda katta o'zgarishlar va bu muammolar qanday kelib chiqyapti va bu muammolarni hal qilish uchun qanday mavzularda yoshlarimiz ilmiy tadqiqot olib borib va ilmiy tadqiqotlarda mana shu yechimlarni topishlari kerak. Ayniqsa Yevropa yoshlari bilan bizani mana shu haligi sharq va g'arb mentalitetiga mansub bo'lgan talaba yoshlarning birgalikda ilmiy tadqiqot olib borishi albatta mana bu ikki davlatning bir hamkorlik aloqalarini ham ilmiy ham madaniy aloqalarni rivojlanishiga hissa qo'shadi. Great, it's really a great university. Ushbu universitetda juda katta rivojlanish va o'zgarishlarga guvoh bo'ldim. Menimcha, ekologiya sohasida ilmiy hamkorlik qilsak, bu faqatgina bakalavr emas, magistratura, doktorantura bosqichlarida ham davom etsa, ikki tomon uchun ham foydali bo'ladi. Chunki mamlakatlarimiz iqlimi o'xshash. Masalan, bu yil yerlarimiz quruqlashdi. 40 gradusdan ortiq issiq havo kuzatildi. Agar biz talabalarimizga bu muammolarga qanday yechim topishni o'rgatsak, bu nafaqat universitetlar, balki davlatlarimiz uchun ham manfaatli bo'ladi. Of the universities and actually also of our countries. Tashrif doirasida Gannover Universiteti tabiiy fanlar fakulteti professorlari, geografiya va tabiiy resurslar fakultetining talaba, magistrant va doktorantlariga tabiiy geografik tadqiqot metodlari fanidan ma'ruza va amaliy mashg'ulotlar o'tkazishadi.